Mana yurttaşlar, metan aksiya ekan. 1900 som euro metan kecha kunduzda bosib qo'yibdi. Har joyda har xil. Shahardan nech pul edi? 2700. 2700 som. Hozir bu betonka yo'l Sormoy, Xorazm. Xorazmdan chiqish, Sormoyga kirish 1900 som ekan metan. Qarang. Eng arzon joyi. Bundan oldingi zapravkada 2000 som ham bor edi. Nimaga bunaqa ekan? Har joyda har xil. Kubu bir xilmikan? Qiziq. Oldimizdagi zapravkalarni ham ko'ramiz, ularda qanaqa ekan narx. Yurtdoshlar, bu qumni qarang. Har tomonimiz qum. Bu yerning havosi o'zgacha, boshqacha. Shamolni qarang bu yerda, shamol. Zo'r. Hali o'ylaymanki, yilla kelib mana shu yerlari ham odamlar yashaydigan bir obod maskanlarga aylanadi. Hozir ham zo'r tabiat mana. Xullas, O'zbekistonning tabiati zo'r mana shu. Bu yerda choy ichish ayniqsa o'zgacha ekan. Issiq qaynoq choy bo'lsa ana kun hozir soat 12 ga. 12, lekin issiqmas. Shamol bor, havo yaxshi, zo'r. Gap yo'q.